Dasturumuz devam etdi. Cinayetke ceza mukarrar. Qınğır işke qol urgan her bir şahs cinayeti gerişe cevabgarlikke tartıladı. Ama qılmışıdan pushaymon bo'lib hayotda to'g'ri yashashga ahd qilgan mahkumlarga insonparvarlik tamoyili asosida yengillik berilishi qonunda belgilangan. Navoiydagi jazoni ijro etish muassasasida bir necha mahkumlarga belgilangan tartibda yengillik berilib, ayrimlari ozodlikka chiqarildi. Muxbirimiz Shiringul Asoyeva lavhasi shu haqda. Navoiy viloyatida joylashgan Ichki ishlar vazirligi huzuridagi jazoni ijro etish departamenti 5-chi mintaqaviy hudud 12-chi son jazoni ijro etish koloniyasida o'tkazilgan navbatdagi sayyor sud majlisida ham aybiga iqrorligini teran anglab yetgan va chin ko'ngildan pushaymon bo'lgan bir guruh mahkumlarning ish materiallari jinoyat ishlari bo'yicha Zarafshon shahar sudi raisi tomonidan ko'rib chiqilib, ajrim qarorlari qabul qilindi. Qilgan ishlarimni hozirgi kunda tushunib yetganman, to'liq anglab ushbu jinoyat ishlaridan pushaymonman. Kelgusida bunaqa jinoyat harakatlari sodir etmaslikka va'da beraman. Sud majlisida qat'iy iqrori sabab tuzalish yo'liga o'tgan 16 nafar mahkumlar O'zbekiston Respublikasi Jinoyat ijroiya kodeksining 113-chi moddasiga asosan jazoni o'tash uchun manzil koloniyaga o'tkazildi. Shuningdek, O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 73-chi moddasiga muvofiq 4 nafar mahkumlar muddatidan oldin shartli ravishda ozod etilgan bo'lsa, 74-chi moddasiga ko'ra 3 nafar mahkumlarning jazosi yengilrog'i bilan almashtirildi. Qancha oylikmasiz, shuni 15 oylik bo'lasiz. Ma'lum muddat kelgandan keyin yana sudga olib chiqishi mumkin. Sizni butunlay jazoga odat qilish mumkin. Jarayonda mahkumlarning hayotga moslashuvchanligini oshirish, ularni qonunlarimizga hurmat hamda vatanga sadoqat tuyg'usida tarbiyalash maqsadida kelgusida ishga joylashishlari hamda turar joy bilan ta'minlanishlari uchun bir qator idoralar tomonidan yordam ko'rsatilishi to'g'risida ham o'z o'rnida ma'lumotlar berib o'tildi. Shiringul Asoyeva, Sevjor Sattorov, Zamon informatsion dasturi uchun Navoiydan tayyorlandi.